Har doim muammo bo'ladigan mana shu erkinligi razворот. Братан, qarang. Mumkin emas, to'g'riga знак turibdi. Ну, на принципе tormoz bosyaptilar, signal chalsa, mana qarang. DTP bo'lishiga ozgina qoldi. U qayda to'xtash mumkin emas deb signal chalsam, дальше tushib, братан, борзый ekanlar. Menga похуй, mana shu yerdan burilaman. Deb mashinani chaqqa olmadilar ham, baqir-chaqir qilib ketdilar. Ha, mayli dedim. Просто aka, men ham shoshyapman dedim. Yana mashinaga qarab qo'yaptilar. Urgan taqdirimda ham lekin ular qilib berardilar menimcha. И дальше yana burilib ketyaptilar. Ular ham tushib qolibdi. Hammaning hisob bersin.